İnsan qadri uning huquq va manfaatlarini ta'minlash davlatimiz siyosatining ustuvor yo'nalishlaridan biri. Barcha fuqarolarimiz kabi nogironligi bo'lgan yurtdoshlarimizga e'tibor va amaliy g'amxo'rlik ko'rsatish, ularni har tomonlama qo'llab-quvvatlashga alohida ahamiyat qaratilmoqda. 3-dekabr xalqaro nogironlar kuni munosabati bilan joylarda turli tadbirlar o'tkazilmoqda. 3-dekabr xalqaro nogironlar kuni. Ushbu sana imkoniyati cheklangan bolalarning o'z iste'dodlarini va imkoniyatlarini namoyish qilish uchun bir sabab bo'ldi. Ularning ayrimlari eshitishmaydi, ammo musiqani qalban his qilib, barcha go'zalliklarni sezishadi. Ular hozir taqqa tushmoqda. Mamlakatimizda jismoniy yoki ruhiy rivojlanishida nuqsoni bo'lgan bolalar uchun ixtisoslashtirilgan maktablar soni 86 ta. Maktab internatlari soni esa 21 tani tashkil qiladi. Bundan 8 oy avval ana shu imkoniyati cheklangan bolalar uchun xoreografiya yo'nalishidagi loyiha taqdim etilgan edi. Hozirgi kunga kelib ushbu ishlar o'z natijasini bermoqda. Bayram davomida imkoniyati cheklangan bolalar tomonidan ijro etilgan musiqaviy chiqishlar, bir-biridan ajoyib raqslar so'zimiz isboti bo'ldi. Bolalarimiz o'zlari o'sha sevib ijro etayotgan raqslarini, bizning mutaxassislardan, ya'ni xoreograf o'qituvchilardan olayotgan barcha bilimlarini, amaliy mashg'ulotlarini, raqs ritmika harakatlarini, umuman xoreografiya san'atini shu yerda namoyish etishdi. Buning ichida imkoniyati cheklangan bolalarimizning har bir etapma-etap tarkiblari bor, ya'ni jismonan zaifligi bo'lgan, aqlan zaifligi bo'lgan bolalar o'qiydigan maktablar tashrif buyurishgan. Yayrab, quvnab, shu raqs orqali ham davolanib, ham sog'lomlashib, ham o'zlarini faol tutayotganlari biz uchun juda quvonarli bo'lyapti. Ritmik va xoreografik harakatlari bolaning sog'lig'ini yaxshilaydi, kayfiyatini ko'taradi, tengdoshlari bilan muloqoti yanada yaxshi bo'lishiga yordam beradi. O'zidagi nuqsonlarni yengib o'tib, jamiyatning faol a'zosiga aylanishiga ko'maklashadi. Bu jarayon ancha murakkab bo'lishiga qaramasdan, bolalar buning uddasidan chiqdi. Ular ijro etgan chiqishlar barchaga manzur bo'ldi.